Bugün o'zgacha bayram. Sababi hamma o'zining sevimli san'atkori bo'lgan marhum ustoz san'atkor Oxunjon Madaliyevning xotirasiga bag'ishlangan konsert dasturiga barchangizlar xush kelibsizlar aziz. Ijtimoiy tarmoqlarda faoliyat boshlagan Oxunjon Madaliyev kanali bugun o'z muxlislarini topishga allaqachon ulgurgan. Mana shunday savobli ishga qo'l urgan san'atkorning chin qasamlari bo'lgan Xudoyor Said Ahmad aholisi bilan faoliyat olib borayotgan Isroilijon Said Ahmedovga, xayrli ishlarda rivojlangan holda sahnamizga Xudoyor Said Ahmadni ko'tarib qarsanglar bilan taklif etamiz. Marhamat. Yürekni en nazik